Sizga zo'r планировка ko'rsataman. Ikki xona bo'ladi. Bunaqa планировка juda ham kam Yunusobod bo'yicha. Lokatsiyasi ham yaxshi. 8, 9, 10 kvartal chorrahasi. Mana shu o'ng qo'limizda galereya. Mana shu yaxshi планировка. Zo'rligi kvadrat katta, чердак lari bor, xonalari alohida alohida, ikkita balkoni bo'ladi. Narxi 70 ming. Baho berasizlar, bitta ko'ringlar, arziydimi, arzimaydimi? Kommentariylar yozib ketsanglar, birgalikda hozir uyni ko'ramiz. Turganingizdek, uyimiz fayzli, chiroyli, yorug' xonadonimiz. Agarda sizga shunaqa yaxshi планировка kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon raqam qoldirganman. Shu va shu kabi uylarimiz juda ham ko'p. Aloqaga chiqsanglar, shu o'zim sizga ko'rsatib yuboraman.